Dada, mashina haydagim kelyapti. Mashinangizni hayday. Mayli, bor hayda. Rahmat. Sizni mashinangiz yo'q-ku. Nima so'rayapsan bo'lmasa? Mashinangizni yaltirlatib yuvib bersam haydatasizmi? Ha, haydataman. Suv olib kelib bering. O'zim olib kelaman. Yo'q bo'ldim, endi haydatasizmi? Haydatardim. Qara, benzin tugab qoldi. Soat nechi bo'ldi? Soat 12. Hech soat 12 da sizni birov so'kkanmi? Yo'q. Jimot. Izlarimni poylab yurgan tog'am bor. Tog'am, meni yaxshi ko'rasizmi? Ha, jiyan, judayam. Judayam yaxshi ko'rasizmi? Ha, judayam yaxshi ko'raman. O'zi mashinangiz bitta haydang. O'ylab qarasam unchalik yaxshi ko'rmas ekanman. Hazilkash. Jo'ralangiz bilan hazillashasiz. Ha, jinnivoy, xafamisan mandan? Mashinnik. Mashinangga o'tirsam kurra bo'lib ketay. Yur, mashinamni haydataman. Voy qiyomatli akam. Oho, mashinada yashaysizmi? Ha, viloyatga qatnayman-ku. Tishingizni shunda yuvasizmi? Hı? Endi bundan ishlatmaysiz. Biomet shotkalarni hech kim aytmaganmi deyman sizga. Biomet shotkalarining tolalari milklarni shikastlamaydi. Undan tashqari juda ko'p vaqtgacha xizmat qiladi. Endi har oy tish shotka almashtirishga hojat yo'q. Biometdan ishlating. Haydash bilasanmi o'zi? Qarang. Mana qarang. Ey, menga qarang. O'g'lingiz mashina haydating, haydating dedi, haydatdim, urib oldi mashina. To'g'rilab berasizmi endi? Men senga mashinangni ber dedimmi? Mashinani berdimi dedi. Yosh bolaga ham ishonib mashina beradimi? Yosh bolaga ham ishonib mashina berammi? Hozir ketsin-da, basharangni yirtaman. O'zim qolaman. Ketdim men. Ey. Ketmang. Ketasizmi? Ha, mayli. Bu yoqqa keta tormoz. Ha, o'sha tormoz topolmay qoldim. Boya. Bolaring.